muhterem prezidentimiz tomonidan yurtimizdagi har bir fuqaroning taqdiri va yaxshi yashashiga alohida e'tibor qaratilib, hech kim mehr va e'tibordan chetda emas deb ta'kidlaganlari bizlarga juda katta bir zavq beradi, bizga motivatsiya beradi. Bu qutlu zaminda hech kim mehr va e'tibordan chetda qolmaydi. Xuddi shu shior ostida o'tkazilgan tadbir ham so'zimizga yaqqol misol bo'la oladi. Bundan ko'zlangan maqsad qalbi mehr va e'tiborga tashna bo'lgan bolajonlarga oz bo'lsa-da muruvvat ko'rsatishdan iborat. O'z egalariga taqdim etamiz. Qarshi tuman 1-chi maktabda o'qiyman. Mehr daftar platformasiga kiritilganim uchun menga tikish mashinasi sovg'a qilindi. Tikish mashinasi bilan men o'z biznesimni yo'lga qo'ymoqchiman. Tikish mashinasi uchun prezidentimizga, hokimimizga o'z tashakkurimni izhor etaman. Ushbu xayriya kechasida yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan mehr daftari platformasiga kiritilgan 160 dan ortiq bolajonlarga o'z orzu istaklarini amalga oshirish maqsadida kompyuter, noutbuk, tikuv mashinalari, televizor va elektropechlar tarqatildi. Prezidentimiz tomonidan uy sovg'a qilindi. Bunday e'tiborlardan bizni boshimiz ko'kka yetdi. Albatta, bu ishonchlarni oqlagan holda biz ham kelajakda katta kadrlar bo'lishga va'da beramiz. Mana bugun o'zimizning xohishimiz bilan har xil sovg'alar berishmoqda. Masalan, men aynan o'zimga o'zimning xohishim bilan mikroto'lqinli pech sovg'a qilishmoqda. Bunday e'tibordan juda ham xursandmiz. Bolajonlarning istaklaridan kirib chiqqan holda o'zlariga kerakli jihozlarga ega bo'lgach, kelgusida yana ham kuchliroq o'qish va yurtimizga kerakli kadr bo'lish niyatlari borligini bildirishdi. Albatta, yurtimizda har bir bolaning intilish va xohishini hamda ularning orzu istaklarini amalga oshirish uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Taqdir taqozosi bilan yetim va ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarga e'tibor ko'rsatish xalqimizga xos fazilatlardan biridir.